Yozgi poyabzal tanlashda farzandingiz salomatligini unutmang. Ortoped shifokorlar quyidagi poyabzal turlarini tavsiya etmaydi. Birinchi misol, yuqori qismi matodan, orqa tomoni yo'q, faqat tasma, burilish mavjud, lekin oyoqni ushlamaydi, tavsiya etilmaydi. Ikkinchi misol, orqa tomon qattiq, bu yaxshi, mahkamlovchi tizimi yo'q, tagi butunlay tekis, tana og'irligi noto'g'ri taqsimlanadi, tavsiya etilmaydi. Uchinchi misol, orqa tomoni yumshoq, oyoqni mahkamlovchi tizimi yo'q, burilish mavjud, tuzilmasi zaif, tavsiya etilmaydi. Ortopedlar tavsiya qiladigan to'g'ri tanlov. To'rtinchi misol, orqa tomoni qattiq va o'rta qismgacha yetib boradi, oyoqni mustahkam ushlab turadi, old qismida burilish mavjud, panja o'rta qismi ichki yuzasida panja do'ngligini ko'tarib turishga moslangan yostiqcha mavjud. Bolalar uchun eng maqbul variant. Farzandingiz sog'lom qadam tashlashi uchun to'g'ri poyabzal tanlang. Tibbiyot 103 rasmiy kanalimizga obuna bo'ling.